Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Umidjon, Kaliforniya, qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Qo'shimcha bizneslarimiz bodroq biznesimiz, uy qurib sotish, uy sotamiz, uylarni reklama qilib beramiz. Undan tashqari, gipki kamin bizneslarimiz bor. Xullas biznes ko'p. Bodroq masalasi debdi, ozgina gapirib o'tib ketmoqchiman. Ya'ni bodroq ko'pchilikda nalichiga, ya'ni tayyor apparat bormi? O'zi bilasizlar, bir hafta 10 kun kutish kerak edi. Hozir shu kecha kunduz bitta apparatimiz bor, yangi yasalgan. Xudo xolisa, inondan o'tyapti, tajribadan o'tyapti. Ya'ni o'zimiz sinovdan o'tkazyapmiz. Agar kimgadir apparat kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. O'sha kuniga 1 million so'm, 100 dollar topsa bo'ladi. Endi qanday 1 million 100 dollar topsa bo'ladi? Har bir apparatni olib borib, ishga tushirib, o'ziga kelib olguncha 3 kun 4 kun o'tadi. 3 kun 4 kun o'tib, 3 kun 4 kunda ham misol uchun minusdan chiqmaydi. Bizda o'rganib, hamma narsani o'rganib ketildi. Xullas, 3-4 kunda uje kuniga 100 dollar obrotga, foydaga chiqib oladi, xudo xolasa inshaalloh. Harakatlaring ko'ringlar, kimgadir agar nalichiga apparat kerak bo'lsa, tayyor apparat kerak bo'lsa, apparat bor, aloqaga chiqsalaring, xudo xolasa apparat qilib berishimiz mumkin. Sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Umidjon, o'sha Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi bodroq biznesi, kipki kamin va uy qurib sotish, uylarni reklama qilish qo'limizdan kelsa bizdan yordam shular. Sog' bo'lamiz, rahmat kattakon.